Yetti begona borku, sizga yordam qiladida, agar sizga talantni, iste'dodni ko'rsa yoki shu zo'r bo'lsin deb ko'tarishga harakat qiladi. Lekin ba'zi bir o'zimniki deydiganlaringiz borku, qarshilik qiladida, ichi hasadga to'lgandan keyin. Xuddiki ularni xayoliga ulardan o'tib ketmang degan ma'noda. Mayli, zo'r bo'lgin, lekin mandan o'tib ketmagin degan мнение borda. Shuni bilmaydi shu narsani. O, siz yordam qilmoqchisizku. Hay, mayli, bu dunyo shunaqa ekanda, tushunib bo'lmaydigan. Yetti yot begona borku, sizga yordam qiladida, agar sizga talantni, iste'dodni ko'rsa yoki shu zo'r bo'lsin deb ko'tarishga harakat qiladi. Lekin ba'zi bir o'zimniki deydiganlaringiz borku, qarshilik qiladida, ichi hasadga to'lgandan keyin. Xuddiki ularni xayoliga ulardan o'tib ketmang degan ma'noda. Mayli, zo'r bo'lgin, lekin mandan o'tib ketmagin degan мнение borda. Tushunib bo'lmaydi shu narsani. O, siz yordam qilmoqchisizku. Hay, mayli, bu dunyo shunaqa ekanda, tushunib bo'lmaydigan.